Qishning quyoshiga aldangan gullar. Uning issig'idan eridi dillar, taftiga ertaroq shoshildi ular. Qishning quyoshiga aldangan gullar. Shoshildi berilgan yolg'on mehrga, sovudi tanasi, dili-yu bari. Qoldilar qishning sovuq qahriga, qishning quyoshiga aldangan gullar. Jimgina bahorni kutsak bo'lardi. Issig'i yolg'ondan bildik bularni. Bahorda ochilsak nima bo'lardi? Qishning quyoshiga aldangan gullar.